Assalamualaikum. Jamiki akalqalarimiz, opa-singillarimizga. O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, xullas, jamiki mo'min musulmonlarni hayit bayramlaring bilan. Tutgan ro'zalaring Alloh huzurida qabul bo'lsin. Qilayotgan duolaring ilohiy ijobat bo'lsin. Mana shu kanalimda obunachilarimni ham hammalaringni ashaddiy obunachilarimni tabriklayman. Bizda qisqacha surxoncha reklama. Toqqa keldik, simichka boy oldik. Qapqog'idan ko'zi chiqdi. Toqqa kenglar, ko'zi yutinglar. Sog' bo'linglar, tez kunlarda uchrashamiz. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev. Surxondaryo deganda avvalo ulug' aziz avliyolar, mard va olijanob, oriyatli el yashaydigan tabarruk zamin ko'z o'ngimizda namoyon bo'ladi. Sanat va musiqani chin dildan sevadigan, ijod ahlini yuksak qadrlaydigan Surxon eli ushbu anjumanni katta shodi xurramlik bilan kutib olmoqda. Adırlarda bakşlardan dastan ve termeler dinlegen insan bu diyarga umurbat maftun bolup kaladı. Barchangizga sihat salomatlik, oilaviy baxt, yangi yutuqlar tilayman. Surxondaryoni mana shunday bayramlari ko'p bo'lsin, to'ylarga kelish hammamizga nasib qilsin. Послужит дальнейшему укреплению отношений подлинной дружбы и союзничества между народами России и Узбекистана. Ertaroq boshlasak,
hamma ishlarimizni tizim bilan qattiq mana shu hozir kirishib rejali ish qilsak kunbay, soatbay, oybay o'shanda natijaga erishamiz. Yagona yo'limiz xalqimizning manfaati, xalqimizning og'irini yengil qilish, xalqimizga xizmat qilish.